Sport har bir jamoada hamjihatlik, do'stlik, birdamlik kabi qadriyatlarni mustahkamlaydi. Eng ahamiyatlisi inson salomatligi, barkamolligining asosiy vositalaridan biridir. Shu bois ham mamlakatimizda amalga oshirilayotgan izchil islohotlarda sog'lom turmush tarzini keng targ'ib etish, sportni ommaviyligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Namangan viloyat prokuraturasi tizimida ham ana shu jihatlarga alohida e'tibor qaratilgan. Haftaning juma kunlari sport kuni deb belgilangan. Faoliyatda rejaga ko'ra sportning bir qator turlari bo'yicha o'tkaziladigan navbatdagi musobaqa dastlab 100 metr, keyingi bosqichda 400 metr va yakunda 1 kilometr masofaga yugurishdan boshlandi. Viloyat prokuraturasi xodimlari o'rtasida o'tkazilgan sport musobaqasida 1 kilometrga yugurish bo'yicha marra chizig'iga birinchi bo'lib keldim. Bu asosiy yutug'imizga sabab doimiy ravishda shu xodimlar o'rtasida sport musobaqalari tashkillashtirib turilganligi sabab bo'ldi deb hisoblayman. Bundan tashqari 2021 yil noyabr oyida bosh prokuratura tizimida o'tkazilgan sport musobaqalarida ham faxrli o'rinlarga erishganmiz. Bu yil ham shu natijalarni mustahkamlab, yana ham yaxshiroq natijalarga erishish asosiy maqsadimiz hisoblanadi. Yana oldinda qanday musobaqalar kutyapti? Bundan tashqari hozir stol tennisi bo'yicha ham musobaqamiz bor. Bundan tashqari mini futbol bo'yicha o'tkazilgan musobaqalarda ham qatnashib, faxrli o'rinlar olish niyatimiz bor. Musobaqa jarayonlarini kuzatsangiz, har bir ishtirokchining g'alabaga bo'lgan ishtiyoqi yuqori. G'oliblik esa mahoratga, tayyorgarlikka ko'p jihatdan bog'liq. Qolaversa, sportning shaxmat, shashka turi sportchidan o'ylab, aniq harakat qilishni, dona surishni talab etadi. Demakki, aqlni charxlaydi. Keling, yaxshisi bu borada ishtirokchilar mulohazalarini tinglasak, o'rinli bo'ladi. Sport faoliyatimizning bir bo'lagiga aylangan. Albatta, shaxmat bu aql mashq hisoblanadi. Bizning faoliyatimizda prokuratura organlarida haftada har 3 kunda sport bilan muntazam shug'ullanib kelamiz. Mana bugun ham prokuratura organlari barcha xodimlari ishtirokida sportni yugurish, tennis, shaxmat, shashka va boshqa turlari bo'yicha musobaqalar o'tkazilmoqda. Mana oldinda adashmasam, siz yugurish bo'yicha ishtirok etdingiz. Natijalar qanday bo'ldi? Bu yugurish bo'yicha ishtirok etdim. Albatta yaxshi. Endi hozircha shaxmat bo'yicha ham ishtirok etmoqdaman. Faxrli birinchi o'rinni olishga harakat qilmoqdaman. Oldinda bizni mini futbol musobaqalari kutmoqda. Albatta ularda ham ishtirok etib, faxrli o'rinlarni olishga harakat qilaman. Mini futbol bo'yicha ham bir mahorat bor o'ziga yarasha. Albatta mahorat bor, sabab muntazam ravishda sport bilan shug'ullanib kelyapmiz. Yoshlikda natijalar bo'lganmi? Albatta natijalar bo'lgan. Talabalik davrlarimizda sportni kickboxing turi bilan shug'ullanganman. Mamlakat miqyosida yaxshi natijalarga erishganman. Ta'kidlagandek, bugungi musobaqada ham g'olibni qo'ldan boy bermayman. Sizga omad. Rahmat, salomat. Guvohi bo'layotganingizdek, sportning stol tennisi bo'yicha ham bellashuvlar murosasiz kechmoqda. Har bir ishtirokchi o'z jamoasi sharafini himoya qilishga intilishi tabiiy. Biroq bunga haqiqiy baho o'yin davomidagi natijalardir. Namangan viloyat prokuraturasi organlari tomonidan bir qator sport turlari bo'yicha sport musobaqalari o'tkazilib kelinmoqda. Jumladan bugun bo'lib o'tayotgan stol tennisi bo'yicha musobaqada ham qatnashmoqdaman. Sport eng avvalo salomatlik garovi hisoblanadi. Qolaversa, xodimlar o'rtasida hamjihatlik va do'stlikni mustahkamlovchi vosita hisoblanadi. Hamjihatlik bor joyda esa ishda sifat va unum bo'ladi. Oilangizda ham sport hayotingizning bir bo'lagiga aylangan. Ha, shunday. Mening 3 nafar farzandim bor. Ular jumladan o'sha bo'sh vaqtini samarali foydalanish maqsadida turli xil sport turlariga jalb qilganman. Bu o'sha kelgusida yoshlar bo'sh vaqtini besamar o'tkazmaslik, ya'ni o'sha turli xil mana sabablar, jinoyatchilik holatlari ham o'sha bo'sh vaqtlardan kelib chiqadi. Shu holatlarni inobatga olgan holda bu juda yaxshi samara beradi. Mana farzandim, o'g'lim, ya'ni suzish sport turi bilan musobaqalarda ishtirok etadi. Necha yoshdalar? 12 yoshda. Hozirda tuman viloyat bosqichlarida ishtirok etdi. Xudo xolasa respublika bosqichida ham sport musobaqasida ishtirok etishiga ota-ona sifatida sharoit yarataman. Hamma xodimlar ko'rib turibsiz, sport musobaqasiga boshqacha yondashib, astoydil tayyorgarlik bilan kelingan. Xudo xolasa ushbu musobaqada g'oliblik sari intilamiz.
Ta'kidlab joizki, Namangan viloyat prokuraturasi organlari faoliyatida sportning futbol turi juda ham ommalashgan. To'g'risi, eng sevimli tur sanaladi. Mini futbol bo'yicha bellashuvlarga viloyat prokuraturasi, shahar va barcha tumanlardan 7 jamoalar ishtirok etdi. Murosasiz kechgan bahslar natijasiga ko'ra, final bosqichda viloyat prokuraturasining Adolat hamda Uychi va Chortoq prokuraturasi vakillaridan iborat g'alaba jamoasi viloyat prokurori kubugini olish uchun murosasiz kurashdilar. Oqshomasida cho'ka boshlagan bo'lsa-da, hali hisob ochilmadi. Sportni ommaviyligini ta'minlash maqsadida mana shu sport musobaqalari joylarda juda keng tarzda o'tkazilyapti. Xususan mana Namangan viloyat prokuraturasi tizimida ham mana sport musobaqalari izchil o'tkazib kelinmoqda. Mana o'tgan natijalar qanday bo'lgan? O'tayilan xuddi mana shunaqa sport musobaqalari juda qizg'in bo'lgan. Shaxmat, shashka, suzish, tennis hamda mana shu futbol musobaqalari bo'lgan. Futbol musobaqalarida biz birinchi o'rinni egallaganmiz. Adashmasam, respublika miqyosida ham yaxshi natijalarga erishilgan. Respublika miqyosida ham o'tkazilgan mana shu musobaqalarda faxrli o'rinni egallangan Namangan prokuraturasi tomonidan. Sport avvalambor insonni hamjihatlikka, birdamlikka undaydi. Insonni ruhiy kayfiyatini oshiradi. Qolaversa, mana shu sport nafaqat masalan sog'lom bo'lishi, balki o'sha ishchilik qobiliyatini oshiradi. Birdamlik kabi fazilatlarni mustahkamlaydi. Qolaversa, sportni har kim shug'ullanish kerak, imkon darajada, salomatligiga qarab. Qaysi sog'lig'i to'g'ri kelsa, shu sport bilan shug'ullansa, albatta bu ijobiy natijalar beradi. O'zingiz aynan sportning qaysi turi bilan muntazam shug'ullanib borasiz? Bunday musobaqalardan tashqari. Men avvalambor mana shu 15-20 yil bo'ldi. Katta tennisdan muntazam ravishda shug'ullanamiz, lekin menga bu sport juda katta o'zimni salomatligimni tiklashga, qolaversa doim mana shu ishchilik qobiliyatini oshirishga juda katta yordam beradi. Bugun hozir hamma sport turlari o'tkazilgan. Nastolniy tennis bo'yicha men o'zim musobaqada qatnashdim. Faxrli o'rinni egallashga muvaffaq bo'ldim. Oxirgi bu musobaqamiz mini futbol bo'yicha final bosqichi bo'lyapti. Mana bugungi mana shu yakunlovchi sport turi bo'yicha va boshqa turlari bo'yicha kim g'olib bo'lgan bo'lsa, respublika miqyosidagi sport musobaqalariga qatnashadi. Umid qilamizki, Namangan viloyat prokuraturasi xodimlari respublika bosqichida yuqori natijalarga erishadi. Mini futbol bo'yicha musobaqamiz yakunlangandan keyin viloyat prokurori tomonidan tegishli sovg'alar taqdim qilinadi. Ta'kidlaganimizdek, o'yinlar oqshom tugungacha davom etdi va nihoyat musobaqada 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinlarni qo'lga kiritganlar viloyat prokurori tomonidan taqdirlandi. Viloyat prokurori kubugi esa Uychi va Chortoq tumanlari prokuraturasi xodimlaridan iborat g'alaba jamoasiga nasib etdi. G'oliblar musobaqaning respublika bosqichida ishtirok etadilar.